Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohiddildo show videomizda sotiladigan ikkita sigirimiz bor. Bunaqa toza shved deganlarga bolasi kuchligidan birinchi sigirimiz, narigisi ham shved, cho qoraroq. Bunisini bolasi navoz, narigisini ham xulajin. Shularni navozini aniq qilib aytib o'tiladi. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlab so'raymiz. Bugun hafta kuniga juma, muborak kun sanamiz. 2-may 2023-yil. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani. Ko'rib turgan nomlarini oxirida ozakat o'tdilar. Qani o'zan boshladik. Birinchi bulqasini boshlaymiz. Shunda shvetdan oqishdan. Bolasini ovoz. Nechi kunlik bo'ldi? Bolasi 4 kun bo'ldi. 4 kun bo'ldi. Og'izdan ajrayaptimi sen? Sut ko'pladi, og'izdan ajrashi ozgina qiyin bo'ladi. Pasta beryapti og'izdan ajramasdan. U 20 tadan oshiroq beryapti. Ha. 25 tadan tepasiga chiqadi. Beradi. Xo'sh, yetalaymizmi? Yetalab ko'rsatamiz menasini. 20 tadan tepasida hozirgi 4 kunlik bo'lgan bo'lsa, sog'layapti deb 25 tadan oshadi deylar. Bolasi 4 kunlik bo'lgan. Nechinchi bolasi? 2-kunchisi. 2-kunchisi kuragichi. Kuragi 6 kuragi. 6 kuragi. Bu endi 1.45, 1.52 yaqin chiqadigan. Yurishdishman ko'rolar orasizlar. Yebit sololmagi dayib yo'q. To'la tutsan chiqadi. Yebit ishlari, sutlari. Ayollari ham yaxshi. Mosi jiccha nima? Oqsayap. Jiccha oqsayap, tinnog'ini to'g'latib qo'yganmiz, to'g'lasa 1-2 kunda yaxshi bo'lib qoladi. To'lasam bir xilda chiqyapti. Bo'l, ko'p sog'a olmayman. Turo yelini ham sog'ib qolsam. 20 litrdan oshib sog'layapti, xolos 25 tagi bellaveradi. Yaxshi. Yaxshi baxtsi. Kuragini ko'rib qo'yamizmi? Anaroq bo'lursin. Endi bu kelganmi chetdan? Chetdan kelgan bu. 8-inchilar chiqyaptiki-ni? Ha. Endi. Chetdan kelgan. Sirg'alari nima deyapti uni? Uzaydi ham ko'ryapti 4. Bu bolasi lekin zo'r. Bir oylik uzaydi undan. Bolasi lekin kuchli, toza ekan-a bolasi? Toza. Bolasi tozasidan deganlar ko'rib turibsizlar. Привозной. Xohlasa kuchligidan deganlar, kuchligidan. Inasi ham toza ekan ko'rib turibsizlar. Endi shahar ozgina oyog'i oqsayapti lekin. Yebit salomligida shu. Bolasi 2 kunda yaxshi bo'lib ketadi. Aha. Xohlasa hamma yo'q qilib qo'yilgan deylar, tayyor. Yaxshi bo'lib ketadigan holatda. Bolasi lekin o'ta ham go'zal, to'g'risiga kelsangmas. Bolasi novvo sen qizig'i, oppoq. Toza shvet. Shu ko'rinishda bo'ladi. Ko'rsalaring oq emas bu. Oq hisoblanmaydi bu. Necha mallalashib ketadi. Menasiga o'xshab ketadi, xudo xolasa. Janavari. Novvosi. Pulini nechta bo'lmoqda? Pulini yaqin qilib ayting. Tortishmaydigan qilib ayting. Pulini 26 mingga ozgina kam. Kam bor. Dastavkalarichi? Dastavkalarimiz beramiz. Qayerdadir? O'zbekiston bo'ylab beramiz. Shu naqd ichida. Shu naqd ichida. Mana. 26 million so'm O'zbekiston bo'ylab dastavkalari bilan Qirg'izistonga ham chegaraga olib berish iloji bor. İloji bor. İloji bor. Telefon qilib olasizlar, xudo xolasa mana. Hamma yo'g'iga joyida. Arzon aytyapmiz o'zi, qimmat aytganmiz. Muvolaq xolasa 35 milliondan ham sotdik. Ha, omad to'g'ri. Telefon qilsalar arzon qilib beriladi, kelishtirib beriladi, u deya turibdi pechatlari. Germaniyani. Germaniyaniki ekan haqiqatda. Yurishtirishini ko'rdinglar, yurishtirishini ko'rdingiz. Yelini ham ko'rib turibsizlar, mana yelini ham. Yo'q, strashni emas, ayaqlar. Xohlasa. Zo'rib ketadi. Orzon qilib beriladi, 26 million so'm kam bor, dastavkalari bilan xudo xohlasa. Uylaringizga 5 kezingiz beriladi, turishini ko'rib turibsizlar, turishi ham. O'zi tekizligi ham kuchligidan. Janavar. Mana endi ikkinchi sigirimiz, bu ham shved, o'zimiz mesni shvedlardan. Qirg'iziston shvedlaridan, ash qororog'idan bolasi xunajin ekan-a? Bolasi xunajin ekan, bolasi bir haftalik bo'ldi. Bir haftalik bo'lgan. Kindiklari ham tushmagan. Kindiklari ham qatta turibdi, qurbanda jadadir qurbon o'rmagan ekan. Bu nechinchi bolasi yonidagi? 4-chisi. 4-chi yonida bolasi, 4-chi bolasi, chichi chichi. 8. 8 kuragi, yelini katta ekan lekin janavarda. Yelini tutalari ham katta-katta. 20 ta sut beryapti hozir. 20 ta yili bu yoqdagi sinov olishga beraveradi. 20 litr. 20 litr sut. Yurishtirishini ko'rib tursizlar, bo'yi ham shu 1.40, 1.35 dan oshib o'xshayapti, lekin yelin dolligi, yelin dol. Millionlar ham, 1 million ham. Bunaqa tayiz bo'lmaydi ham haqiqatda. O'zi molni o'zi ham kuchli ekan, ko'rib tursizlar, mana bu. O'ta ham kuchli ekan. Qirg'izistonda mana sutor sigirlardan bolasi ham rasa sigir qiladi ekan, nima so'ng? Yallar ham mana. Bolasi ham to'g'ri sigir qilsalar enasidan. O'zimizni qirg'iz shvetlardan so'rashadi, ko'p bo'ldi mana. Enasidan kam bo'lmasa kerak bolasi ham. Yurishtirishini ko'rib tursizlar, yurishtirishida ko'rinish nuqson yo'q. Yebit salomligi demayib yo'q. Yebit salomligi ayoq qo'li to'ro yeliniga javob. Javob yuvoshligi. Yuvoshligi yuvosh ekan. Xohlasa hamma yo'q joyda 20 litr.
Qo'g'iz zanjiragan emas bu. Qo'g'iz zanjiragan. Pulini nechta bu puli? Pulini mana. Tup savonim, to'lasam bir xil chiqadi. Bir xil chiqadi turib o'zingizni. Pulini yaqin qilib aytaymi, yo tortishmaydigan qilib, bo'ladigan qilib. 22 million deb ozgina kam. Kam bor. Kamni kelishiladi. Kamni kelishiladi. 22 million so'm. O'zbekiston bo'ylab. Ne kelishlar? Vodiy bo'ylab beramiz, O'zbekiston bo'ylab kelishamiz aka. Vodiy bo'ylab bunisiga qabellaveradi, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan Alloh qabellar deyapti. Ko'rib turibsizmi? Mana 20 litr sutga yondek bo'lasiz. 20 litr sutga garantiyaga beramiz. Garantiyaga xohlasa. Janavarni ko'r, tutallar ham katta ketar, sog'ishga qulay ekan, molni o'zi ham yapaloqligi ham, yirikligi ham yirik, ana undan ozgina bo'yapas ekan, lekin yapaloqligi qolishmas ekan-a. Nargindan yo'g'onligi. Telefon qilib olasizlar, arzon qilib beringlar. Juplab olaman degani, yana ham kelishiladi. Qabul beraveradi. Kelishamiz. Xohlasa arzon qilib beringlar. Mana ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Telefon qilsalaring. Shved deysizlarmi? Qirg'iston shvedidan, germanski shvedlardan deganlarga ikkilasizlar mana. Xohlasa arzon qilib beringlar. Buni ham bo'lasiz dadil, lekin ancha. O'zi ham yirik. Ya katta mo. Mana shunga o'xshagan shved olaman deganlarga videoni podlista qilib yuborsalar yoki nomerlarda aytib yuborsalar axtarganlar yordam bo'ladi. Bu bolalarda ham shunaqa hozir shvedlar, mesni shvedlar hammasidan bo'ladi, zotirmonlarda ham hammasidan bo'ladi. Telefonlasalar keyinroq ko'rib turganlarga ham xohlasa topib beraveradi. Uylar javob beraveradi. Qiziqqanlarga telefon nomerini ayting. 94-lik 108 13-03. Ko'rib turgan nomerlar aytib o'tildi. Telefon qilsalaringlar, Telegramlarda yozsalaringlar ham javob beriladi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Tozasidan deganlarga mana toza yetim bo'zalari bo'lib turibdi. Bo'lib turadi, shunaqalar bo'lib turadi. Majini ham bor bitta. Tozalaridan bo'lib turadi. Telefon qilib olasizlar. Qo'shib olaman, o'zim sizga qilib olaman deganlarga yaxshi zotdor mollardi, bolalar. Sog' bo'linglar.